Hello bolalar, sizlar bilan har doimgidek men Samuray va bugungi videomizda biz Amici bilan birgalikda yana o'sha o'yinimizning 6 yoki 5 qismi. Короче, biza bazamiz bor. Armiya qilib turib, boshqalarning armiyasini egallab olish o'yini, короче, bolalar. Videomiz boshlamasdan bizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, bolalar. Har doimgidek men har bitta videoda 5 ta eng omadli random obunachimni друзья qo'shaman va o'sha bolalar men bilan har kungi videoda qatnashishi, Roblox yutib olishi yoki men bilan birga o'ynashi mumkin bo'ladi, bolalar. Yo'q, bolalar, hozir men o'tgan videodagi randomni eng omadli 5 ta obunachimizga друзья tashlayman, bolalar. Shartlar juda ham oddiy. Videoga shunchaki like bosasizlar, hamma kanallarga obuna bo'lasizlar va kommentariyaga obuna bo'ldim va like bosdim va niklar yozib qoldirasizlar. Demak, obuna bo'ldim, like bosdim, qanday yozib qoldirmabsiz? Obuna bo'ldim. Bek 2013, Bek 2013 друзья qo'shamiz. Mana add friends, друзья larga kiramiz, bo'ladi. Давай. Bek 2013. Mana Bek 2013. Mana bu yerda ko'rinmayapti hozir, bolalar. Demak, Bek 2013 ga друзья qo'shdik, bolalar. Demak, obuna, like bosmaysiz, ko'zdan obuna bo'ldim. Obuna bo'ldim, like bosdim. Abdunosirov Gaming. Abdunosirov Gaming друзья qo'shamiz, bolalar. Abdunosirov Gaming друзья qo'shdik. Ikkinchi omadli obunachimiz bu. Demak, obuna bo'ldim, like bosdim. Fanatika uz. Fantika uz ekan, uchinchi omadli obunachimiz, bolalar. Bu ham друзья. Assalomu, obuna bo'ldim. Kisanes o'q qo'yani ham друзья qo'shamiz, bolalar. Beshinchi eng omadli obunachimiz Bilol. Mana beshinchi eng omadli obunachimiz, bolalar. Beshta eng omadli obunachimizga друзья qo'shamiz, bolalar. Sizlar ham qo'shib xohlasanglar, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Короче, videoni boshlaymiz, bolalar. Bu mani zonam, ko'rgan bo'lsanglar, mana juda ham kattalashib qoldi. Oldin qanaqa edi, endi hozir qanaqa bo'ldi? Juda ham katta zona qilib qo'yganmiz, chunki bizda zavodlar bor, fabrikalar bor, manaqa banklar bor, pul ishlaydigan zavodlar va bu yerda aholi yashaydigan uy joylar ham bor. Mana yerda kichkina ishchilar yashaydigan uylar ham bor даже. Konlar, yana juda ham ko'p здания lar bor. Короче, mana bu yerda researchda bizda Amirchikka kimdir hujum qilyapti. Короче, mana bu yerda researchda bizga kerak bo'lgan narsalar bor. Bu yerda biza har bitta funksiyani ochgan paytimiz bizada yangi xususiyatlar paydo bo'ladi, bolalar. Bularni man sizlarga tushuntirib o'taman. O'rtaniga bu mani armiyam bo'ladi. Uni qara, armiyam oldin qanaqa edi, hozir qanaqa. Bo'pti, Zaynob bey. Давай, san bilan o'sha Amirchik bilan uchramiz, bolalar, давай. O'rtani kim egallab olar ekan, ko'ramiz. Man egallayman hozir, qarab tur. Yema, bitta пиздец tanki portlab ketdi. Man gapirma, orqasida sizlar qo'shasiz. Yo'q ukam, san o'yin qilma. Manikilar mazangni qochib tashlaydi hozir. Manikilar mazangni qochib tashlaydi hozir, qarab tur ekan. И yana bittasi keldi. Uchinchisi, bu ham hujum qilmasa bo'ldi ish qilib. Давай, yo'q, бля, bitta samolyot bilan дохуя narsani portlatib yubordi. San samolyotingmi? Yo'q, блядь. Amirchikni armiyasi вообще пиздец-ku, bolalar. E, хуй qilib qoldim. Hamma armiya bu yoqqa qaysi? To'rtta bu Amirchik пиздец o'ynayapti. Baygo'tdekcha stok keldimi? Bizning stokda nimalar bor? Factoryda, factory emas, bizga military kerak. Biz armiyamizni juda ham kuchaytirishimiz kerak. Tank base bor bizada, keyin Mistili Anger degan narsalar bor. Big tank base, big tank base da olaymi ekan, bolalar, nima deysizlar? Yoki special, yo bu yerdan kerak narsa yo'q. Banklar yo'q, stokda hech nima yo'q, militaryda. Bu emas. Ya, buni olib, necha 2 2 400 yana 100 yig'sa, ani ko'ramiz. Hozir Missile Angarni qayerga joylashtirishimiz kerak? Missile Angar, mana u nima? Ha, bu anavi quryapman. Konstruksiyasi ketyapti. Mana bu bank qurilib bo'lgan. Mavzuni ochishimiz uchun, voy бля, дохуя pul kerak bizga hozir. Bizda kerak bo'lmagan narsalar bormi? Mana o'rtacha shuncha ochiq qolib ketgan, bolalar. Mana bu yerda kerak emas narsalar borda bizada. Mana bu uni ishlatib turish kerak. Короче, mana bu betga qurilishi kerak. Bu modda bari ishlamayapti, chunki bu yerda ishchilar yo'q, bu yerga sig'maydi ham даже. Mayli, necha bo'lib turaversin. Mana bu yerlarga qo'yib bo'lmaydimi? Yo'q, qo'yib bo'lmas ekan. Mayli, necha. Demak, bizaga yoki mana bu yerdan qursam ekan desam, yo'q, bu yerda ishchilar yo'q bizada bo'ldi, umuman ishchilar. Mana bu yerga ham sig'mas ekan bu. Bu qanaqasiga bitta o'rtaga qurilgan bu? Ol buni. Tank, buni betga qo'y. Buni mana sig'dirdik. Epladik-ku. Iloji yo'q narsani o'zi yo'q, bolalar. Demak, 85 86 ta ishchi ishlayapti bizada. Bu yerda ham egallab olganmiz. Vertolyotlarimiz keldimi? Vertolyotlarimiz hali kelgani yo'q. Amirchik, ukam, egallolmading mana sentrda. Hali girdim. Mana bu yerda egallaymiz desam, bolalar, bu yerda ham normal narsalar bor ekan lekin. Market prices have been updated. Nima? Mana bu hujum qilamiz. E, yo'q, to'xta, to'xta, man armiyam qayerga ketibdi? Yo'q, man armiyam armiyam mana uni egallar. Armiyam уже bular urush, бля, porladi. Voy dal, e, блядь. Bayga o'taylikchi. Hozir biza Big Tank Base olamiz. Big Tank Base qayerga quramiz? Eng qizig'i qayerga? Bitta joyi yo'q umuman. Mana uni olib tashlasammikin? Yoki mana bu yerda tashlaydigan narsalar bormi? Yo'q, bu yerda olib tashlaydigan narsa yo'q. Big Tank Base qayerga qursam yoki mana ular o'rniga quraymikan? Nima? Kim manga civilian ga qo'yapti? Yo'q, bolalar, biz urushamiz. 800 ming dollar yig'ilsin, man yangi zona ochib, Big Tank Base o'rnataveraman. Kim menga hujum qilyapti? Ayo, ular naryoqda urushayotgan ekan. Bu yerda bizga vertolyotlarimiz hali tayyor bo'lmabdi. Uchta vertolyotimiz kelibdi. Hali tanklarimiz kelyapti. Tanklarimiz kelaversinchi. Demak, sentrda hali hech kim egallolmadimi? San nima egallamayapsan sentrda? Man ukammi? Saling o'zi egallab olyapman. Ayran. To'xta, yo'q, Salinki deymi, uka? Yaxshi bola Sali. Короче, biz mana bu yerda egallaymiz. Hungaryni, Hungary. Давай, deploy qilamiz. Armiya, 3 yil, давай, дальше armiya. Man armiyam lekin bu yerlarni bemalol egallay oladi deb o'ylayman, bolalar. Qani, давай, 400 500 ming dollar pulimiz 800 ming bo'lsa aytaveringlar, bolalar. Obunachilar, 800 mingta bo'lsa, sentrda kimdir egallab olishi kerak. Nimaga egallamayapti sentr? Sanikidan yaxshi ekan. Amichda bu zonalarni egallab olish kerakda. Amichda nimalar bor? Amich, oy oy oy, bu нормально ochyapti zonalarni. Yaxshi, ukam. Qayerda? Markazda. Qaysi zo'rlari? Unda bor. O'q bil, yo'q bo'la, mana bolalar, Amich nimalar qilib tashlagan. Man egallab oldim mana, короче. Kimni? Man egallab oldim. O'zim zonamni egallab oldim. Demak, armiya full, mana armiya mana shu yerga yig'il. Biz ishchilarni ko'paytirishimiz kerak, ishchilar ko'payish uchun esa, bolalar, anaqa zonalarni egallab olishimiz kerak albatta. Bu yerda bizga qanaqadir missiyalar bergan, missiyalar mana claim qilsa bo'lar ekan. Harvest 100 mingta crops deyapti, place 5 roads, build 3 farms, earn 1 million dollar. Bir nima balo batar. Bu yerga tegma, Amir, bu yerga tegma, mazangni qochiraman keyin. Ketdi, bolalar, armiyani ikkinchi zonaga yuboramiz. Yo'q, chiqdi, shop. Nima shop? Chiqdi. Mana shunda. Ish nima? Big hangar chiqqan bu yerda faqat. 4,5 millionga missile launcherdan qilaymi? Launch missile bu. 2,5 million chiqdi, tog'a. Bozorda. Buni? Buni olganman man. Mana bundan olish kerak 3 millionligidan. Olgan. Aa, aytmadim. Demak, mana bu yerda ochamiz. Yaxshi. Mana bu yerga buni quramiz. Oy oy oy, yana bitta qurilish qol. Mana pashti qurilib bo'ldi. Binoni qaranglar, bola, kattaligini. Men laboratoriyani egallab oldimmi? Hali egallab olmadim, bachalar. Manikilar qayerda? Fay billat. Yo'q, egallayapman. Mana egallayapman. Zo'r, zo'r, bolalar. U laboratoriyani egallab oldik. Bu laboratoriya ham bizada turibdi. Bu laboratoriya ham bizada. Endi biza Saliga hujum qilsak bo'ladi. Endi biza Saliga hujum qilsak bo'ladi. Bola, Salining zonasini egallaymizmi? Yo'q, Saliga tegmaylik, mayli. Biza sentrga nishon qilishimiz kerak, sentrni egallab olishimiz kerak. Давай. Menga hujum qilsa qilma lekin, basharingni yoraman, Amir. Foydasi yo'q, kelaver menga, похуй. Foydasi yo'q baribir. Biza nima ochsak bo'ladi? 1 million pul yig'ish kerak kamida ochish uchun. 1 million pul. Demak, 115 ta ishchimiz bor. Bu yerda ishchi полностью ishchi yetadi hamma joyga. Yo'q, mana bu yerga yetmas ekan. No civilians bo'ldi. Ishlagan ishchilar yo'q mana bu yerlarda. Hamma ishchilar mana bu yerda qurilishda ishlayapti. Mana bu yerlarda ishlayapti. Mana ular уже 2 minutga qurib bo'ladi mana binoni. Давай. Qani, bu yerda bizda qanaqa narsalar bor? Bu zonalarni taxlashimiz kerak, chiroyli qilib, buni qaranglar, мусор bo'lib ketgan. Mana bu yerda yo'q qo'yadigan narsalarimiz ham bor. 525 ming dollar pulimiz bor, короче. Nima, hujum qildingmi, uka? Gapingni qil, hayotda egallolmaysan. Hayotda egallolmaysan. Biz ham mana bu joyda egallab olishimiz kerak. Давай, ketdi. Mana shu joy bizniki bo'ladi. Sali, menga hujum qilmalik ertaman. Mani zonam ko'rmoqchi bu. Mani zonam qara, Sali. Yo'q, bila, Sali qayerga ketibdi? Ah, you have reached conquered base. 3 ta 4 ta zonani egallab bo'lmas ekan. Na, man tushundim. Amir ko't hujum qilyapti menga. Mazasini qochiramiz, bola, давай. Market prices have been updated deyapti. Market prices. 3 million dollar pul kerak bizga hozir. 3 million dollarga big angar olsak bo'ladi, angar fly jets. Nima? Ye, bu ko't egallabdi. Egallolmaydi, egallolmaydi. Jerdikkina, perdikkina emas, ukam, yirtamos, qarab tur. Nima gap, ukam? San armiyangga emas, managina egalloy. San armiyangga emas. San armiyangga emas, managina egalloy. Bola amichi keldi, o'ldi hamma armiyasi ketyapti endi. Voy ukajonim, ey. O'zicha mashina egallab olar ekan. Nima, bu yerda egallaysan? Похуй, ke. Basharingni yoraman. Mana endi ochadigan narsani ochishimiz, biz qurilish qilishimiz kerak, ko'proq armiyamizni kuchaytirishimiz kerak. Amichiqlar, amichiqni, anavilar qayerda kelyapti, laychalar? Ay, amichiqlar. Bu yerda hozirchalik ko'k qilib olyapmiz bu yerda. Короче, давай. O'rtani egallab olay desam, egallab ola olaman. Lekin atak anavi egallab bo'lmaydi-da. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta zona egallayman. Qarang, bularni FPS ekan. Bosib turasiz-ku. Ha. Yo'qolib ekan zona. Fni bosib tursa, zona yo'qolib ketar ekan. Ha. Rini bosib tursa-da, rini bosib turamiz unda. Unclaim base qilib. Iye, Mongoliyaniki bo'lib qoldi-ku, mana zona. Mongollarniki. Endi центр da egallovlarimiz bolalar, центр da yex, блядь, bu центр da egallash. Manga faqat bolalar, bizga farqi yo'q. Amir, блядь, dalb turgan joyga qarang. Yashin turgan ekan. Ay basharang ko'ray. Kuchang qichyapti. Mazasini qochiramiz hozir, bolalar, давай. Центр da egallayapman. Bunisi boshqa gap. Bunisi boshqa gap, bolalar. Mandan boshqa hech kim egallolmaydi центр da. Zonada qaytingizni Yo'q, блядь, kim kelib qoldi? egalladim siz zonani. Центр deganlikda kim kelib qoldi центр ga? Ha, bo'ldi, deganlikman. Zo'r, bunisi boshqa gap, bola, bunisi boshqa gap. Adim нахуй, ukam. O'yin qilma нафиг. Mazasini. Ey, долбоёб! Mazangni qochiraman hozir. Amir, tayoq yeysan, mazangni qochiraman hozir. Bola egallab bu yerda. Amir bitta yegan foydasi yo'q baribir. Ha, uning tanklari ana yerdan kelyapti hali. Yex, ungacha men bu yerda egallab bu yerga ham qaytaman-ku, ukam. Давай, qaytinglar. Давай, Amichni mazza qilib tashlanglar. Amich bunaqa ko'rmagan hali. Mana bu yerda kim egallab olyapti? Bu bizga kerak emas-ku, ukalarim. Biz центр da egallaganmiz. Mana bu ikkita taraf ham bizlarniki. Zo, 140 ta ishchim bor. Yex, блядь. 140 ta ishchim bor. Hammasi ishlayapti, bolalar. Shunga ko'p soqqa keladi deganda, блядь. Tushundim. A, mana здание qurilibdi, shunga ishchi ko'p. Bunisi boshqa gap, bolalar. Maksimum ishlab ishlayapmiz. Soqqa ham maksimum ko'p. Huy, бля, bolalar, pulni kelishini qaranglar. Soqqani oqib kelishini qaranglar, bolalar. Вообще bunisi boshqa gap. 4,5 millionga missile launcher. Столько kelibdi. 4,5 million yo'q-da, блядь. Voy. Mana military hospital, yo'q. General base, блядь, nima? Mana, блядь, давай pul kerak. Factory olish kerak, hozir factory. Zona altini egallabdi. Birinchi zona manga kerak emas. Ey, ban, бля, ko't qichidida, bolalar, mana shu. Ko'tni. Buni qayerlar qilayotgan ishini? Voy, бля. Центр. Центр da cho'chag'imdan egallolmaysan, центр da cho'chag'imdan egallolmaysan. Armiyang yo'q, блядь. Tanklarim daxuyasini yo'qotib yubordi. Pa, pa. Mazasini qochiringlar, bola, tez, срочно. Bu yerda egalladik. Mana bu yerga hujum, mana bu yerga hujum, mana bu yerga, mana bu yerga. Tez. Bo'lib qo'yadi hozir центр ni. Yaxshi, qaytarib oldik. Bunisi boshqa gap. Uchalasini ham qaytarib oldik. Hammasini qaytarib oldik. Uka, o'yin qilma, o'yin qilma, uka. Mani armiyam sanga nima sanga? Ебанутый armiya emas, saniki мусор armiya emas, saniki пиздец armiya bo'ldi. To'g'rimi? Aytinglar Amirchikka, aytinglar bunga, gapiringlar. Amirchik gapirgan foydasi yo'q ekan. Man armiyamda mana пиздец narsalar qurilyapti. Sen хует qilasan ko'rsang bor-ku. Bu вообще пиздец bor-ku bular. Mana shu yerda bitta nima bor edi? Bitta cho'ta ochiq joy qolib ketibdi. Mana yerlarga bir nima qurish kerak. Давай, boyaga o'tib 2 million 400 ga anavi bor edi manimcha. Yo'q. Bizga 4,5 million pul kerak, lekin 1 minutdan keyin stok bo'lsa, bu yo'q bo'lib ketadi, afsuski. Mayli, necha factoryda nima bor factoryda? Diamond Cave 7,5 million. Laboratoriya qurish 5 million, блядь. Puldan yig'ish kerak, qarang, soqqadan yig'ish kerak. Бля, ey, ko'ting qichiydimi san yibanni? Mana qiladigan ishini qaranglar, ey, cho'chaq bash. Tars, tars, tars. Центр da. Центр ga qanday egalaysan? Yiban, man aytib turibman-ku. Mazingni qo'shib tashlayman hozir. Qarab tursan, mazingni qochiraman hozir. Qaytarib oldim bazamni. Qaytarib ol. Bazam o'zimga qaytyapti. Bolalar. Ana shu центр deganlar do'stcha mani chaqirib bir nimalar qilmoqchi, lekin men ukam sanga emas, короче. Sanga emas. Ana rejalandim, bo'ldi. Mana bittaki bazasini qo'shib tashlamishdi. Egallolmaysan, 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 egallolmaysan. Sanga emas, короче. Akasiga хует qiladi bu. Блядь, o'zi блядь, akasida o'rgangan o'ynashni. Robloxda блядь, akasiga хует qiladi. Gaplashinglar bola bilan. Demak, bizda nima spam bo'lgan, research needed, bizga дохуя research kerak. 25 milliard, 25 milliard. Блядь, jin bo'lib qolamiz. Anaqa special force, missile angarlar bor ekan. Ularni sota olaymikan, bolalar, nima deysizlar? 3 million. 3 millionga big angar olsammikan? Armiyalar 4 millionga, 4,5 millionga man bo'ladi. Давай, bolalar, центр bizadami? Ey, yeban, mana bu yerda kim egallayapti? Ay, o'tirib endi egaman. Egallolmaysan ukam, ma'lum qolsa endi центр ga. Shu borib kelib yuraversanmi центр ga? Vallahi mani armiyamga teng keladigani yo'q baribir. Mani armiyamga teng keladigani yo'q ukam. Aziz Daler qo'shildi, bolalar. Obunachilar, Aziz Daler o'ynayapti, bizlar bilan Sali o'ynayapti. Sizlar ham obuna bo'lib, videoga like bosinglar, 5 ta random bo'ladi, videoga qo'shib bo'lib, sizlar ham qo'shib bizlar bilan o'ynasanglar bo'ladi. Gapiryapman. 3 million bormi? 3 million dollar bilan nima gaping bor? Ukam, o'yin qilma нафиг. Ko'ryapsanmi ukam, armiyamni qarasangchi, armiyamni. Центр desa qanaqa egallab oladi. Samurayni logosi turishgan, samuray turish. Ko'ryapsizlarmi, bolalar? Mamitlarni ham hamma joyini egallab olardim, lekin egallab bo'lmasa ham sizga maksimum 5 ta zona shunaqa ekan. De, araya 51 kerak lekin 5 milliard pul, voy блядь. Hatto olaman 5 milliard. Aha, bizga nimalar kerak? Bizga дохуя, дофиг, дофиг, дофиг pul kerak. Dema, dema, dema. Aha, yaxshi. E, mani qaranglar, yana egallab olmoqchiman ekan. Dinay qo'y bu yerdan, dinay qo'y ukam. Dang, dang, dang. Sanga emas, короче, egallash. Давай, egallanglar qaytarib, qaytarib egallanglar. Vola, yana qaytarib olyapman man seni. Ana пик. O'zingcha bilib uyet qilasan-da, ukam. Ana пик. Bashir, yo, Amir chiqdi, chiqyapti, juda bayrog'i. Yo, bola qaytardik. Sali ham keldi. Давай Amichikka hujum qilamiz, bola, Amichikka. Sali hujum qilma, ey. Давай Amichik zonasini egallab olamiz. Hey! Amichikni bazasini egallab olamiz, bola. Ketdi u. Mana yo'qotamiz. Bu zona endi bizaniki emas. Amichik zonasini egallaymiz, давай. Ketdi u. Ketdi u. E, men armiyam qani? Amichik zonasini egallab olishga tezroq, bola. Yaxshi, Einsteinni egallaymiz. Amichikni egallaymiz, bola. Amichik o'zi qani? Ey, uka, qanasan, qayerdasan? Блядь, mani bitta laboratoriyam Sali egallabdi. Ha? Hozir Sali ham mazasini qochiraman. Aytaman, блядь, ishchilar ham kamayib ketdi. Hozir Amichik zonasini egallab olaylik-da. A, bunisi boshqa gap. Ya ha ha. Mana busini ham egallab olamiz Amichikni. Ketdi, bola, ketdi. Yo, Salinikini egallaylik-da. Salinikini egallaylik-da, bola. Salini zonasini egallaymiz, bola. Давай, ketdi. Salinikini egallaymiz. Sali qotib turibdi, nima qilyapti? Bir nimalarni planlashtirib. Nima? Bormayman shu yerga, dinay ko'rikda. Egallab olishim kerak. Voy, блядь, men egallamoqchiman. Keldi armiyam, keldi, zo'r. Amir ana. Voy, блядь, ебан! Центр da egallabdi. Bitta. Stok keldi. Qora market ham keldi. Qora marketda nima bor? Voy, блядь, пиздец narsalar bor ekan. Voy, Hamma armiyalar keldi. Oh, firework flag. Bunaqa firework toza bo'lar ekan. Senda ham o'ntami? Ay, 24 tona bor. Hujum qilamiz sen. Foydasi yo'q ekan. Nechta tankang bo'lishidan foydasi yo'q. 4 million pulim bor. Voy, блядь, olin topgan. 3 millionlik big angarni olaymi, bolalar, nima deysizlar? Factory olaymi yoki factory? Diamond key 7,5 million. Mana shuni olishim kerak, 7,5 million olishim kerak. Ketyapsan yoningga. Sen yoningga ketyapti, hozir boradi. Hozir boradi, xavotir olma. Salini qaranglar, mana bu yerda egallab olgan emas. Tegmasam bu Sali maniga egallab oldi. To'xtab tur, ko'tingni qisib. Bitta ham kelsin hozir. Mana bu yerda ham kim egallayapti? Bu o'zimiz ham-ku. Ну mayli, bolalar. Yaxshi, hozir Amichga urush o'chog'imizni egallab olamiz. Easy. Easy mizi squeezy, bolalar. Armiya полностью yig'ilsin bu yerga hozir. Давай, hamma ishlar kelsin. Bu nima ekan mana bu? Fireworks barrel. Qayerga, nimaga qo'yish kerak? Ye, блядь. Bu nima bu? Yo'q, xuy. To'rtta armiya bor. Sali ko'r. Sali egallab ol. Amit zonalarni egallab ol, Sali. Yo'q, qarabirdi. Yo'q, bolasini yo'q. Demak, shopda nimalar bor? 66 million dollar olayim. Yo'q. 66 million dollar olmayman. Автосел 2x money olaymi? Own content, listing in your own content, auto collect, get your material instantly, 2x building, building faster. Have times more civilians. Oh, bir zo'r narsalar bor ekan bunda. Qo'y, mana Robuxni keyin sotsa bo'lar ekan, bunaqa narsa tushar ekan. Ochib ko'ramizmi? So'q, so'q. Pizde, zo'r narsa tushib qolsa. Hujumga, bolalar, hujumga! Amerikani mazzasini qochiramiz hozir, bolalar. Bitta vertolyot, qolgan vertolyotlarim qayerda mana? Бля, bitta vertolyotim bor faqat. Al. Ye! Armiyam qayerda? Ye! Uchtasidan birdan yana. Amir nima qilib tashladi, bolalar? Бля, mana yig'ilsin nima armiyam. Ikkita vertolyotim kelyapti yana. 100 ta ishchim qoldi-da, блядь, ko't. Bashiring bo'riyman. Data center sota olaman-ku hozir 50 millionga. Roblox'a yo'q. Hozir mana shu bomba missile launcher sota olaydi. 4,5 million. Easy olaman, bolalar, easy. Amist mani qochib tashlaman keyin. O'rtoq, o'rtoq, o'rtoq. Hujum qilaymi o'rtaga? Mazini qochadi lekin ukam. Hozir to'xtatib turdi. Hamma armiyam to'g'rilansin. Nimani ochib olay. Ha, yerda qarab tur. Ketdi, bolalar, ketdi. Amirchikka hujumga. Amir. Sani ko'rib Mana Jumada bular? Nima? Kim hujum qilishi kerak sanga? Ustiki. Ha? Qani yuribdi? Yasniki? E, тупой, mangilar portlab ketdi уже. Armiyam qani mani? Sanikilar ham уже past tugayapti, buni qara. Ye, Amir, ye, armiyang chiqib qo'yibdi-ku. Armiyang chiqib qo'yibdi-ku. Похуй deganda, bola, похуй, man egallang deganda mana egallayapman. Kayfmi manga, kayfmi? Manga kayf, bolalar, вообще. Yo'q, chiqdi, shu, tanka. Have been restock. Restock, stock bo'ldi. Demak, mana qiymati militaridan Qani nima? Factoryda nima ular bor? Yo'q, bir normal narsa chiqmagan-ku. Sani o'tar. Channel Center kimniki? Shundan gapir. Center kimniki, ayt. Center akengniki. Biroz ekan. O'yin qilma, нафиг. Ag'a. Mavlaga нихуя m kerak emas. Давай! Turkiyani egallab olamiz. Ye, Amerika центр ga yuguryapti. Amerika центр ga yuguryapti. Qaytamiz центр ga. Qaytyapman, bolalar, центр ga qaytaman. Yo, bolalar, hozir Amerika egallab olamiz yo'qmi ko'ramiz. Нихуя m egallab olmas ekan. Market price have been updated. Yo, bolalar, короче, 5 million dollar pulimiz bor. Bolalar, bugungi videom shu edi, bolalar. Video cho'zilib ketishi mumkin. 20 daqiqa bo'libdi video boshlanganiga. Короче, bolalar, keyingi videoda ko'rishguncha xayr deyman. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.